Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston tarix telekanali muxlislari, efirda mavzu ko'rsatuvi. Bugun biz ko'rsatuvimizga taklif qilgan ekspertimiz O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Milliy arxeologiya markazi katta ilmiy xodimi Andrey Kubatin bilan o'tmishda davlatchilik boshqaruvining an'analar haqida fikrlashamiz. Andrey, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Bizdagi mavjud an'analar, bugungi kunda ham mavjud bo'lgan an'analar, balki unutilgan an'analar mana shu yo'nalishdagi qachondan boshlab paydo bo'lgan? Ya albatta, siz aytganingizdek, davlatchilik bo'lgandan keyin davlat paydo bo'lishi bilan o'sha an'analar shakllana boshladi. Lekin davlat paydo bo'lishdan oldin ham bilamizki, o'sha ilk davlatlar, qabilachilik davri, chunki xohlaymiz xohlamaymiz, mana hozir mavjud bo'lgan ko'p o'sha atamalar, unvonlar hozir saqlanib kelgan o'sha qadimgi qabilachilik davriga borib taqaladi. Hatto mana olaylik, mana ko'p yillar, shu ming yillar mobaynida bizda o'sha ismga qo'shiladigan yoki aytaylik shu ma'lum bir mansablardagi shaxslar qo'shiladigan bek degan so'zni oladigan bo'lsak, ana shu so'zi kelib chiqishi bevosita aytaylik aynan o'sha qabilachilik davriga borib taqaladi. Chunki beklar bu yirik qabilani bir o'sha boshliqlari bo'lgan. Agar biz so'zni qaraydigan bo'lsak, aslida berk so'zidan shakllangan degan qarash bor. Chunki berk degani kuchli, o'sha baquvat degan bir shaxs, komil shaxsga nisbatan ishlatilgan so'z bo'lgani uchun albatta qabilani boshqarish uchun o'sha xususiyatlarga, mardovonalikka, o'sha kuchlilikka e'tibor berilganligidan davrdan beri keladi. Buni qaysi manbalarda kuzatish mumkin? Ko'rib turibmizki, mana o'sha qabilachilik davridan boshlab o'sha qabila sardori, o'sha kuchli shaxs, aqlli shaxs, demak, qabilani boshqa turishi mana o'sha an'analardan biri hisoblanadi, qadimga borib taqaladi. Lekin biz albatta narsani aytib borish qaratishimiz kerakki, aslida o'zbek xalqi ironiy va turkiy dunyo o'rtasida turgan uchun bizniki o'sha urf-odatlar qisman biz o'sha turkiy bo'lsa ham qorishuv natijasida bir ajoyib bir urf-odatlarni ko'rishimiz mumkin. Chunki har doim bir-biriga o'sha unvonlar o'tgan an'analarim o'tgan. Ko'pincha mana qiziq narsa, mana bilamizki, qadimda o'sha bronza davridan, undan keyingi davrdan davlat shakllanganda ironiy xalqlarda, masalan, turkiy xalqlar bilan bir chiroyli bir parallel bor. Farn degan narsa bor. Bizga hozir narsa bu turkiyga agar qiladigan bo'lsak, qut bo'ladi, ikkinchi sinonim baraka. Ya'ni bu ilohiy baraka tushunilgan. Chunki hukmdor bo'lish uchun qut baraka jumladan. Bu qadimgi ironiy xalqlarda farn. Turkiy xalqlarda agar biz bitik toshlarga qaraydigan bo'lsak, mana Urxun Yunus bitik toshlarda. Ya'ni Tangri yo bu yoqda eng axuramazdi farn beryapti hukmdorga. Bizda o'sha Tangri, yagona Tangri o'sha Xoqonga qut bergani uchun u hukmdor bo'lyapti. Ya'ni ko'rib turibmiz, qadimdan boshlab mana ikki xil xalq bo'lgan bilan, lekin davlat o'sha boshqaruv oliy hukmdor bilan bog'liq bo'lgan o'sha tushunchalar bevosita bir-biriga o'xshashligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni xohlagan odam oddiy shaxs bo'lolmaydi, faqat Xudogina agar qut baraka bersa hukmdor bo'ladi. Vaholanki agar biz o'sha islomiy an'analarga ham agar e'tibor beradigan bo'lsak, bilamizki, islomda podshoh Allohning yerdagi soyasi ham o'sha tushunchasi sanalgan har doim va o'sha narsani ko'rishimiz mumkinki, agar 2000 yil mobaynida bir undan oldin davrga ham qaraydigan bo'lsak, ya'ni oliy hokimiyatni tushunishi xalq orasida o'zgarmaganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni oliy hokimiyat, hukmdorlik har doim bu ilohiy narsa hisoblangan. Shu bilan bog'liq ba'zi bir urf-odatlar ham hozir yodga keldi-da, mana shu mavzuni ochganimizda. Masalan, o'sha 16-asrda bir filmda ko'rdik yaqinda. Amir Umarxon o'sha Qo'qon xoni taxtga chiqayotganda uni oq kigizga solib taxtga chiqazishdi-da, ko'tarishdi. Albatta, bu o'sha turk-mo'g'ul an'analaridan biri hisoblanadi. Chunki xonni bu narsa aniq Buxoroda ham bo'lgan bu narsa, o'sha elning eng nufuzli qabila sardorlari oq kigizga ko'tarib, o'sha demak, ular shu oq kigiz bilan o'sha aylantirgan. Va o'sha narsa taxtga o'tirg'izish degan an'anasi hisoblangan. Chunki bizda bitta narsani e'tibor berishimiz kerakki, mana turk xoqonligidan davridan boshlab to aytilik hozirgi kunga qadar davlatchilikda bizda ko'proq o'sha turkiy va mo'g'ul an'analari bir-biridan o'sha chambarchas bog'lanib ketgan. Lekin bizda bitta noto'g'ri tushuncha borki, mana hozir biz ko'plab hozir an'analar, ayniqsa xonliklar davrida qaraydigan bo'lsak, mo'g'ul imperiyasidan kelgan an'analar, lekin bizda ko'p tarixchilar bitta faktni inobatga olishmaydiki, chunki mo'g'ul imperiyasining mavjud bo'lgan o'sha davlat boshqaruvi, o'sha an'analar bevosita o'sha aytilik orada davlatlari orqali turk xoqonligidan davridan beri taqalganini ko'rishimiz mumkin. Mana misollar bilamizki, mana o'sha askarlarni o'nlik tizimga o'sha ajratish shu kabi o'sha tushunchalar bu bevosita turk xoqonligi va nafaqat turk xoqonligidan
borib o'sha xun davlatiga ana qarab, demak 2200-2500 yilgin borib taqaladigan urf-odatlarimiz bor. Masalan, hozirgi kunda mana o'ylab turing, mana tuman degan narsa o'sha ma'nosida bizda o'sha mana rayon, urushcha rayon ma'nosida keladigan tuman so'zi, u bevosita aytilik o'sha tuman boshlig degan narsa xun davriga borib taqaladi, ya'ni 2300-2400 yil oldinga. U qandaydir bir baribir asoslarga ega-da, o'zidan-o'zi narsa paydo bo'lmaydi. Albatta. Bittasi kerakki, mana masalan, hozir turkiy xalqlar regiondagi agar saqlanadigan bo'lsa, masalan, hokimiyat barqarorligini, bir ta'minlanishini bir qaraydigan bo'lsak, kuchli davlat ishlaydigan mexanizmlar qaraydigan bo'lsak, masalan, qo'shni xalqlardan farqli o'laroq eng kuchli an'analar masalan, o'zbek xalqida ko'rishimiz mumkin, namoyon. Hattoki o'sha nima deydi, bizda hokimiyat demak, tushunish o'sha har doim mana misol tariqasida aytish mumkin, bu xosal misol qo'polroq bo'lishi mumkin. Mana Xoqon unvoni haqida bir har xil qarashlar bor. Bitta qarashlar bir, men o'zim ilg'orga aniq qilganman, o'sha bildirganman. Ikkita so'zdan iborat, qa degan oila, qan degani xon degani. Ya'ni oilani xoni, ya'ni davlat boshlig'i oilani boshlig'iga tenglashtirgan. Ya'ni davlat bu katta oila degan, bu turkiy onanaga tushunchalar, urf-odatlar, ya'ni xalqda ma'lum bir darajada klisha shakllangan. Ya'ni davlat boshlig'i bu bir katta bir oilani boshliq sifatida bir qaralgan. Shu davlat boshqaruvini nima shakllanish jarayonida davlat boshiga nisbatan bo'lgan oddiy fuqaroni, mulozimlarni o'zini alohida nima deydi, madaniyati shakllangan-ku. Masalan, orqasi bilan chiqib ketmaslik, shu ta'zim bilan chiqib ketish, kirganda ta'zim qilib kirish. Ba'zi bir shu Xorazm shoh davlatida bir o'qigan joyim bor edi. Ostonani o'pib kirish yoki etagini o'pib ko'zga surtish, bu mana shunaqa narsalarning shakllanishi. Endi u ko'proq siz aytgan narsa baribir biz aytadigan bo'lsak, ko'chmanchi jamiyatda bu kabi urf-odatlar nisbatan osonroq bo'ladi. O'troqlarda, demak, o'ziga xos saroy tseremoniyali, ya'ni qanday elchilar kelganda yoki aytaylik qaysi qanday qabul qilganda, qaysi tarz kirishgacha, mayda chegacha o'sha narsa shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Chunki masalan, Turk xoqonligida bu nisbatan osonroq, Mo'g'ul imperiyasi ko'chmanchi bo'lgan uchun. Lekin masalan, xonga kirganda albatta yuzi bilan kirib, o'sha xonga qarab orqa bilan aniq chiqib ketish bu urf-odat bo'lgan. Ya'ni bitta kerakki, bu juda qiziq narsa hisoblanadi. Chunki nima deydi? Mana hozir e'tibor bersak, o'sha Qorxon yil davri kelgandan keyin o'sha bizning o'zbek xalqining bevosita shakllanib, xalq sifatida, etnik sifat shakllangan davr qaraydigan bo'lsak, eng qiziq narsa shundaki, eski mavjud bo'lgan turk xonligi davridagi urf-odatlar davlat chetlarga islom dinini qabul qilgandan keyin ular o'sha turkiy an'analarni moslashtirishga harakat qiladi. Ya'ni transformatsiya. Transformatsiya bo'ladi. Albatta, o'ziga har doim transformatsiya bo'ladi, lekin o'sha narsani bemalol aytishimiz mumkinki, mana o'sha turkiy an'analarda o'sha bevosita islomga transformatsiyani keyinchalik mana shu urf-odatlari bizda ham keyinchalik Mo'g'ul davridan transformatsiya bo'lib, bevosita xoqonlik davriga taqaladi. Qiziq narsa shuki, hozirgi biz gapirayotgan tilimiz ham xalq sifatida shakllanishi ham aytilik ko'p urf-odatlarimiz ham, o'sha islom dinining aynan o'sha Imom Azam mazhabini qabul qilishlari ham, barcha davlatchilik an'analari ham aniq bevosita Qorxoniylar davlatiga borib taqaladi bizda. Ya'ni ko'rishimizki, bizda har doim mana Markaziy Osiyo hududida ayniqsa o'zbeklarda davlatda bir-biri ketma-ketlik, vorisiylik mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz davlatchilik an'anamizda uzilish deyarli bo'lmagan desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Ko'pincha shu ko'chmanchilar va o'troq qabilalar haqida so'z boradi, o'troq xalqlar masalasida. Lekin ko'chmanchilarda ham davlat boshqaruvi demaymiz, lekin boshqaruv tizimi ma'lum bir darajada, ma'lum bir ko'rinishda shakllangan bo'lgan. Ya, albatta, bitta narsa aytish kerakki, hattoki ba'zi ko'chmanchi xalqlar ilk imperiya qurgan. Bizni hozir eng mashhur degan bir som aytilik Ahmoniylar imperiyasi, yana birinchi imperiya hisoblanadi dunyoda. Lekin o'sha Ahmoniylarning qabilalari o'z ko'chmanchi bo'lgan. Chunki buyuk imperiya qurish uchun xalqlari birlashib olish uchun ot kerak. Xohlaymiz, xohlamaymiz, aynan ko'chmanchilar yirik imperiya qurgan. Va bitta narsani tarixda olishimiz kerakki, ko'chmanchi jamiyat, o'troq jamiyat har doim bir-biri bilan chambarchas bog'liq. Mana agar ko'chmanchi imperiya, yirik imperiya qurilsa, aytilik o'sha qishloq xo'jalik o'troq bazisi bo'lmasa, ya'ni qishloq xo'jalik mahsulotini ola olmasa, o'zini bu o'sha aytaylik o'sha o'troq aholisini o'zini ichki tizim, davlat boshqaruv tizimiga agar jalb eta olmasa, shunaqa imperiya darajasi chiqmasdi, oddiy sardorlik bo'la turib, tezda tarqalib ketadi. Xo'p, endi bu tushuntirganimizni mana aynan Tunyobu Xoqon 630 yillarda boshqarib butun Markaziy Osiyo o'troq va hukmdorlikka bo'ysindirgandan keyin bular nimani qilgan?
u mahalliy hukmdorlarga turkiy iltabar unvonini berib, ana o'sha boshqaruv davlat tizimiga kiritgan. Iltabar yirik qabila ittifoqigini bir sardorini unvoni edi. Ya'ni o'sha mahalliy hukmdorlar yirik o'troq sardori, demak, qabilaning sardori darajasiga tenglashtirganini ko'rishimiz mumkin. Eng qiziqman narsa shuki, turkiy xalqlar aytiling, jumladan shu qayoqqa bormasin, albatta o'zining urf-odatlarini ham o'rgan. Mana masalan ismlarini, unvonlarini, masalan ana olaylik Misr mamluklari, o'sha ismlarigacha, o'sha bitta keyin masalan aytaylik, Usmonli imperiyasi shundan bir necha ming kilometr nariga borganda ham baribir davlat boshqaruvida ko'plab o'sha qadimgi turkiy elementlar saqlab qolganini ko'rishimiz mumkin. Va eng qiziq narsa shundan iboratki, mana aytaylik, ilk o'sha yirik bir o'tgan qabilalar taxminan 5-asr xalajlar Kobul atrofida joylashgandan qilgan, demak, mustaqillashgandan keyin Turk xoqonligi davrida Kobul tegin shohlari boradi shu yerga. Qadimgi o'sha Xitoy manbalariga ko'ra Xoqonni kelib chiqishi ular bevosita, demak, g'ordan chiqqanligi haqida rivoyatlar bor bir necha. Ya'ni bo'ridan tarqalgani uchun, demak, g'orga boradi, g'ordan keyin chiqadi. Va eng qizig'i shu narsaki, tegin Kobul tegin shohlari ham masalan bular Ashina avlodiga taqalgani uchun Biruniy o'zining Hindiston asarida ajoyib bir rivoyat keltiradi. Ya'ni o'sha bir kichkina bir muqaddas g'or bo'ladi. Birinchi Kobul hukmdori Barxatikin o'sha g'orga zo'rg'a kiradi. Keyin vaqt o'tgandan keyin yonida atrofida aholi ishlagan paytda bir daniga o'sha chiroyli bir shohona kiyimda chiqib, qut bilan chiqqanligi haqida bir zo'r bir tasvirlangan. Va yana ko'rib turibmizki, yana oradan bir necha vaqt o'tyapti. Bu afsona mahalliylashtirayapti, lekin asosiy personaj, ya'ni g'ordan chiqayotganligini bir ko'rishimiz mumkin. Ko'p turibsiz, shuncha vaqt o'tsa ham, shuncha davr o'tsa ham, mana shu rivoyat Biruniy 10-asrda yozgan bo'lsa, orada taxminan bir 200 yil uzilish bo'lgan. Lekin o'sha xalq orasidagi o'sha hukmdor haqidagi o'sha anana birinchidan afsona birinchini saqlanganligi katta e'tiborga molik. Ikkinchidan masalan Turk xoqonligi bilan afsona o'xshashligi juda diqqatga sazovor narsa. Va eng qizig'i tangalarda ham o'zini borib bo'rini kallagi rasmdagini tangalarga uradi. O'sha afsonani ildizlarida haqiqat yotadi. Haqiqat yotganini ko'rishimiz mumkin. Yana bir narsa so'ramoqchi edim. Masalan, o'sha O'rta Osiyo deymizmi, bizning hududlar deymizmi, davlat boshqaruvi an'analari bilan baribir biz dunyo bilan o'zimizni solishtiramiz. O'sha Yevropa, Sharq boshqaruvi bilan G'arb, dunyo boshqaruvida qanday farq va o'xshash jihatlar bor edi? Bizni bir tomondan bu narsani biz bilasizmi? Go'yo Yevropa boshqaruvi, endi hozirgi biz davr davlat tizimini ko'plab yuridik tizimlarni oladigan bo'lsak, tarixan ular bevosita hozir xohlaymiz xohlamaymiz Rim imperiyasiga borib taqaladi. Lekin aytish kerakki, bizni urf-odatlarimiz, davlatchilik an'analarimiz, umuman o'sha davlatchilik tizimi ulardan kam bo'lmagan. Chunki Turk xoqonligida yaralgan davlatchilik tizim Sharqiy Yevropada mavjud bo'lgan bir necha davlatlarga, jumladan masalan Kiyev Rusining davlat boshqaruvi an'anasi aytilik, o'sha aytilik unvonlari ham ko'pincha turkiy unvonlar bo'lgan. Ya'ni o, demak, Mo'g'ul imperiyasi bir necha o'sha turkiy bo'lmagan xalqlarda ham an'analariga, davlatchilik an'analariga juda kuchli ta'sir ko'rsatganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'zimizdan ham kuchli an'ana bo'lgan. Lekin bizda bitta narsa borki, u ham bir qiziq an'ana. Turk xoqonligi davridan deyarli 19-20-asr boshlarigacha saqlangan an'ana. Ya'ni shuni aytishimiz kerakki, har bir unvon biron bir ko'rsatgan xizmatlari uchun berilgan. Va bu unvon keyinchalik bu bitta oilada sulolaga merosiy qilgan va shu sulolada eng yoshi katta erkak shu unvonga ega bo'lgan. Va bitta narsa eng qiziq fakt, agar garchi qanaqadir bir jinoyat qilgan taqdirda ham, hattoki hukmdorga xiyonat qilgan bo'lsa ham, qatl ettirgandan o'sha unvon baribir o'sha o'zi bilan qolgan. O'zi bilan o'zi shu urug'da qolgan, chunki ular o'z paytida xizmat ko'rsatganligi hisobi. Va eng qizig'i shu urf-odat Xiva xonligini mana shu 20-asr boshigacha ham saqlanganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bilamiz, o'sha Muhammad Rizo Ogahiy Mirob unvoni bo'lgan. O'sha an'anaviy bo'lgan, orada aytaylik, o'zgarish bo'lsa ham jiyaniga o'tganligini ko'rishimiz mumkin, lekin o'sha oiladan Mirob unvoni chiqmagan. Mirob degan unvon chiqmagan. Mirob hozirgi tilda endi suv degani, lekin u suv bilan bog'liq bo'lmagan endi. Bitta narsani e'tibor berishimiz kerak. Bilasizmi nima narsa? Baribir xohlaymiz xohlamaymiz, bizda mana yaqin-yaqinlargacha 20-asr boshigacha davlatchilik an'analarida harbiy, demak, soha ustun turgani uchun davlat boshqaruvi qisman harbiyligini ko'rishimiz mumkin. Va bitta eng qiziq narsa shuki, aytaylik, har bir o'sha viloyatning hokimi o'z paytida shu viloyatning sarkardasi ham hisoblangan. Ya'ni
funksiya demak ma'muriy va harbiy bir-biridan ajralmagan. Va eng qizig'i agar biz o'sha urf-odatni Xiva xonligida ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, Qozqalonda ham bir asr qo'shinni boshida qo'yib, bemalol jangga jo'natganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'ylaymizki, bu faqat diniy degan, lekin aytaylik, ko'p funksiyali ega bo'lgan va shundan ko'rishimiz mumkin va mana ko'rib turibmizki, orada 1000 yildan ziyod vaqt o'tyaptiki, lekin o'sha an'analarimiz saqlab kelmoqda. Bu nimadan dalolat bo'ladi? Kuchlilikdan dalolat bo'ladi. Chunki bizdagi unvon tushunchasi, davlat tushunchasi Yevropanikidan ba'zi o'xshash taraflari bor, masalan, ilohiylik aytaylik. Lekin masalan biz Yevropaga qaraydigan bo'lsak, nima uchun ularda reformatsiya ko'pincha narsa paydo bo'lganligi? Ular masalan, Papa Rimskiy aytaylik, o'shani Rim papasining o'sha hokimiyatga bo'lgan haq-huquqi hukmdorlikdan ustun hisoblangan. Aynan ruhoniy qatlam hech qachon uni hokimiyatni aytaylik, o'sha hukmdorlikdan olik hisoblamagan. Qadimda ham islomni qabul qilgandan ham Dushunasini ko'rishimiz mumkin. Va ko'pincha mana aytishimiz mumkin, mana aytaylik, qorxoniylar deymizmi, g'aznaviylarimiz deymiz. Ular albatta o'sha davrda xalifa bo'lgani uchun bu tomonda bular Turkiyadan davom etyapti. Bu tomondan baribir o'sha xalifani bir oliy hukmdorlikni tan olyapti va ikkinchidan bular nima deydi? O'sha legitimatsiya masalasi bog'liqda, chunki har bir masala o'zining hokimiyatni asoslab berish kerakligidan yotadi. Mana bu endi ayri va o'xshash mushtarak jihatlari. Yana biror bir misollar keltira olasizmi? G'arb boshqaruv nima tizimi bilan sharqni bir-biriga solishtirganda, yana ko'zga tashlanib turgan yorqin holatlar nimalarni ko'rinadi deymanda? Endi bilasiz, masalan, biz oladigan bo'lsak, Yevropada aytaylik, o'sha davlat bir sulolani to'g'riroq bir oilani mulki hisoblangan. Ha, Turkiy davlatlarida aytaylik, bizda ham butun davlat butun urug'da bir nima mulk hisoblangan, turk qo'qonligidan qaraydigan bo'lsak. Ya'ni o'shalar ichida eng yoshi kattagina hukmdor bo'ladi, qolganlariga nima deydi, o'xshash bir tomonga o'xshash tomoni nima deydi, bo'linib beriladi. Va eng qizig'i narsa, turkiy xalqlarda nima deydi, zodagonlik masalasi ham sal boshqacharoq bo'lganda, chunki har bir oddiy odam, erkin odam xizmatlari uchun zodagonga aylanish mumkin edi. G'arbda shu narsa sal qiyinroq edi baribir. Masalan, ritsar unvonini olish mumkin, lekin baron bo'lish, ana bo'lish ancha mushkul edi. Lekin o'sha turkiy jamiyatda, biz jamiyatda oddiy aytaylik, odam ham, oddiy qul ham podshoh bo'lishgacha bo'lgan o'sha yetib borish bu uchun imkoniyat yaratilgan ko'chishimiz mumkin. Mana biz olaylik, g'aznaviy, bular qul edi, masalan, aytaylik, kelib chiqishi. Mamluklarni oling siz. O'sha Misr mamluklari quldan kelib chiqyapti. Bilasizmi, bitta narsa borki, bu Ibn Xaldunda ham aytilgan narsa. Turkiy xalqlar shunaqa xalqlarki, davlat qurish bilan mashhur deydi. Ya'ni aytaylik, aytadi, misol keltiradiki, yunonlar, armanlar nima deydi, nozik san'atda, qurilishda agar usta bo'lsa, mohir bo'lsa, davlat qurishda boshqaruvda turklar mohir deb aytganda. Ya'ni ko'rib turibsizki, mana agar biz siz ham e'tibor bering, mana Yevropani aytamiz, urf-odatlar bor, 1000 yillar mobaynida mavjud bo'lgan davlatlar bor. Lekin siz e'tibor bering, masalan, bizda har doim o'sha an'analarga sodiq qoladi. Siz masalan tarixni solishtiring, eng ko'p tarixda davlat qurgan xalqlar turkiy xalqlar bo'lib chiqadi. Hozir masalan bizdan olaylik, mana hattoki misol o'zimiz yashayotgan O'zbekiston hududini, o'zbek xalqining ota-bobolarini oladigan bo'lsak, kamida bir 15 ta 20 ta davlatni qurgan. Va eng qizig'ini qarang, masalan, misol keltiramanki, mana Xorazm shohining nevarasi Jaloliddin Manguberdini aytaylik, jiyani Sayfiddin Qutuz Mo'g'ullar tomonidan qo'lga, demak, tushgandan keyin qul qilib sotiladi Misrga. Lekin vaqt ko'p o'tmay u podshohga aylanadi va Mo'g'ullarga katta zarba beradi. Va men ko'rib turibsiz, yana o'sha shu darajada mana shu xususiyatki, biz turkiy xalqlar qayerga bormasin, mana o'sha o'zini davlatchilik an'analarini joylashtirib, tizimni hammasini qilib hukmdorga chiqib ketadi darhol. Davlat boshqaruvini eng nima deydi? Kulminatsion yuqori nuqtasi qaysi davrlarga? Kimni podshohligi davriga to'g'ri keladi, masalan, g'aznaviylar dedik, shayboniylar, timuriylar. Endi davlatchilik har doim bor, kulminatsiya deb bo'lmaydi, chunki o'ziga xos har bir davrni mukammal ko'rinishda deymanda, bir. Endi mukammal ko'rinishda nisbatan mukammal deyarli hammasi mukammal desak bo'ladi, yanglishmaymiz. Turk qo'qonligidan oldingi davlatlarda mukammallik ko'rinmaydi, lekin Turk qo'qonligining davridan boshlab, hattoki biz mukammal deymiz, mana Hunnu davlatini olaylik biz.
o'shanda mukammal bo'lgan ikki qanotga bo'linganligi, o'nlik tizimga aniqliganligi. Ya'ni 2000 mobaynida turkiy xalqlar qurgan davlatlar mukammal bo'lmagan deb ayta olmaymiz. Ya'ni unda ularning inqirozini nima bilan izohlasak bo'ladi? Yo'q, bizda endi bitta narsa bu inqiroz keyingi davr bo'ladi. Inqiroz ko'proq o'sha davlat boshqaruvi emas, ko'proq iqtisodiy faktorlar bilan bog'liq. Ya'ni o'sha Buyuk ipak yo'lini, demak, o'sha ishdan chiqishi, chunki buyuk o'sha jo'g'rofiy dengiz yo'li ochilgandan keyin quruqlikdagi yo'l, demak, asta-sekin o'lishni boshlaydi. Savdo aloqalar keyin ham nima deydi, o'sha rivojlanish. Bu faktor davlatchilik faktori emas. Davlat har doim kuchli bo'lgan. Yo, mana Amir Temur imperiyasini parchalanib ketishi bir katta bir davlat boshqaruvini inqirozga yuz tutishi emasmi bu? Bir tomondan balki bu kamchilik, lekin bu qadimgi barcha imperiyaga xos narsa. Yaxshi merosxo'r qoldirish, ya'ni davlat boshqariladigan bu katta muammo bo'lgan har doim. Balki bir tomondan bilasizmi nima? Bizda eng katta masala shundan iborat ediki, farzandlar ko'pligidan hamma da'vo qilganligidan-da. Masalan, agar biz bilamizki, mana Usmonli imperiya Fatih Mehmet Sulton Istanbulni olgandan keyin juda bir nima deydi, qo'rqinchli bir anu qonun qabul qiladi. Ya'ni taxtdan chiqqandan keyin hukmdor sulton bir qorindan bo'lmagan boshqa ukalarini hammasini qatl ettirgan shu kuni o'zida. Lekin bir olal oqibat ko'rishimiz mumkinki, 500 yildan ziyod shu imperiya umr ko'rgan. Balki agar bizda shunaqa qat'iyatlik bo'lganda edi, taxta chiqqan. Lekin to'g'ri, agar biz inson hozirgi qaraydigan gumanizm prinsiplariga qaraydigan bo'lsa, bu juda qo'rqinchli qonun. Lekin o'sha davlatchilikni saqlab qolishiga bir e'tibor bering har doim. Turkiy xalqlarda, mana turkiy xalqlarda davlat manfaati hukmdor manfaatidan bari ustun turgan har doim. Bu mana shu misollarni keltirish mumkin. Timur ham masalan borku, Timurdan ham ko'rishimiz mumkin. Nevaralarini ayamagan kerak bo'lsa, Husaynboy qora kerak bo'lsa, o'g'illarini nevaralarini ayamagan. Chunki nima deydi? Bu yoqda bizda Turkiya xalqlarida, ya'ni o'zining shaxsiy oilaviy manfaati emas, davlat manfaati birinchi o'rinda turganligini ko'rishimiz mumkin. Bu chunki mana u narsani qartda men ko'rganim yo'q tarixda to'g'risida. Ya'ni bu yoqda shaxsiy manfaatlar davlatlar ko'rsangiz to'qnashuvlar. Lekin ko'pincha mana shu Turkiya xalqlarida har doim davlat manfaati oila manfaatini boshqaruv sog'lom manfaatidan har doim ustun turganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ta'minlab berish kerak edi. Endi turklarni nima uchun deb o'ylayman, bizda shu narsa shakllanmagan. Chunki turklar turkiy bo'lmagan bir nima deydi, har tomonlama dushman atrofida o'ralgani uchun balki shunaqa bir qat'iyatli bir qonun qilishga majbur bo'lgandir. Bizda chunki shu narsani ko'rmasligimiz mumkin. Mana hozir ko'rsatuvimiz boshidan beri bu mavzuda sizda faqat ijobiy fikrlarda, nahotki bir bizdagi o'sha davlat boshqaruvida o'tmishda nima deydi, nomukammalliklar, kamchiliklar, muammolar bo'lmagan bo'lsa. Yo'q, endi muammolar. Yo'q, muammolar bo'ladi, lekin aytayapmanki, bizni ko'pincha nima deydi? Biz agar tarixda nima deydi, biz agar biz o'sha faqat savollar almashinuvi sifatida deb qaraydigan bo'lsak, tarixda mavjud bo'lgan ko'p muammolarni hal qilgan bo'lamiz-da. Chunki bu yoqda katta narsa emas. Mana ko'p agar biz ba'zi bosqinchilar davomidagan bo'lsak, ko'p O'zbekiston agar tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak, shunchaki sulolalar almashinuvi bo'lib turibdi. Urf-odatlar ko'pincha o'sha nima davlatchilik bilan bog'liq an'analar ham davom etyaptida. Endi lekin bitta narsa xos narsaki, mana shu narsani ba'zan illat sifatida qarasagan bo'ladi, ba'zan o'sha nima deydi, lekin bu ham kamchilik sifatida, lekin bu ham nima deydi, o'zimizni davlatchilik an'analaridan biri hisoblanadigan narsa o'ziga xosligi. O'ziga xosligi turkiy xalqlarning, demak, buyruqni og'zaki berish. E'tibor berganmisiz, agar nima deydi, Amir Temur Kuragon so'zim deb tangalarga yozadi har doim, yoki palonchi xonni so'zim deydi. Ya'ni buyruq degani so'z degan, ya'ni og'zaki ekanligidan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni og'zaki so'z bilan berildimi, hukmdor so'zini bajarish kerak. Eng qiziq shu narsaki, so'z degan buyruq ma'nosida hattoki sud hujjatlariga ham kirgan. Mana muxtoq hujjatlari bir hujjatlaridan yozadiki, par so'zun patka deydi. Ya'ni so'z qonunni bo'yicha deb yozadi. Ya'ni yozma emas, yozma o'zini sug'diki bor, lekin par so'zun patka degan iborani biz aynan turkiy so'zlik qonuniga nisbatan shu ish qilingan deb tushunishimiz kerak. So'z qonunining kuchi ham o'sha yozma qonunning darajasida bo'lgan. Ya'ni so'z bo'ldi, hukmdorning so'zi yerga, demak, o'shani tushirib bo'lmaydi, bu narsa amalga bajarish kerak. Ya'ni shuni ko'rib turibmizki, qonun ma'nosida ham so'zni ishlatilganligini. Bu qiziq narsa-ku masalan. Bu kamchiligimikan o'sha davrni yoki o'ziga xosligi deb o'ziga o'sha davr uchun o'ziga xosligi. Lekin biz qonimizda
shu og'zaki hukmlarni ga bo'ysunishni hozirgacha o'zimizni masalan hozir aytdik, men rahbarim, lekin siz rahbaringiz, men shu narsani bajaring, yozma bo'lmasa ham bitta so'z uchun bir amalga oshiriladi shu narsa. Juda qiziq fakt ekan, yana shunga o'xshagan bir qiziq faktlar bormi mana? Yo'q, eng qizig'i shu endi so'z so'zim buyruq ma'nosida yozma, mana tangalardan shu narsa aytganda nima aytilik o'sha Ulug'bekni tangalarda ko'rishimiz mumkin so'zim yana Mirza Ulug'bekni ko'rgan so'zim deb. Ha, o'sha mana ko'rib turibsizki, mana o'ziga xoslik shu narsada. Ikkinchi o'ziga xoslik narsa endi albatta transformatsiya degan narsa bo'ladi, lekin eng qiziq narsa transformatsiyaga uchragan taqdirda ham xon, xoqon, oliy unvon o'zgarmaydi. Mana xon unvonni necha asrdan beri ko'rishimiz mumkin oxiri. Lekin aytilik har doim masalan o'zini xoqon deb atashlari. Ya'ni yonidagi mana Timuriy davlatini, xonlik davrini oladigan bo'lsak, ko'plab unvonlar aytilik turking ataladigan unvonlar esdan chiqarilgan bo'lsa ham, mahalliy olingan bo'lsa ham, lekin oliy xon degan unvon saqlanib kelganligini ko'rishimiz mumkin. Mana Chingiz yillardan keyin bizda bir anana bo'lgan hukmdor xartum Chingiz yillardan bo'lish kerakligida. Ha, ya'ni oliy hukmdor xon unvoniga ega. Ya'ni nimaga bo'lib taqaladi o'sha narsa, ya'ni legitimlik masalasiga oliy xudodan berilgan inoyatga. Nasl nasab degan. Nasl nasab degan narsa. Ha. Eng qiziq narsa shu narsa, mana nasl nasabga biz tegini surishtirdik-ku. Masalan, quda bo'lgan paytida aynan o'sha turk xoqonligida mavjud bo'lgan shahzoda ma'nosidagi tegin so'zi ham aynan teg degan so'z bilan bog'liq taqaladi shunga. Ya'ni tegli, tagli, tugli bir bura o'sha, demak, tegi bor bir ana shahzoda deb tushuniladi-da, ya'ni. Ya'ni xud zodagon degan narsa. Lekin men ko'rishimiz mumkinki, aynan Markaziy Osiyoga kelgandan keyin o'sha mahalliy shu unvon boshqa islom mi bir analarga keltirdim-ku sizni xoqonlik davrida, mana Qorxonning xoqonlik davrida garchi o'sha islom analariga uyg'un qilingan bo'lsa ham, lekin o'sha mazmun mohiyatini yo'qotgani yo'q-da. O'zini. Hozir ham ko'rishimiz mumkin, mana qo'shni respublikalarda ham masalan davlat boshlig'iga nisbatan qanaqa hurmat qilish yuzasidagi masalalar, munosabatlarini bevosita u narsa ming asrlar mobaynida shakllangan narsa hisoblanadi. Qadriyatga aylanib singib qolgan narsa. Chunki xohlaymizmi, xohlamaymizmi, yana o'sha kuchli urf-odatlar, an'analar, aytilik mansabdor shaxsga hurmat bu tabiiy narsa deb qabul qilish kerak, chunki bu azaldan ham shunaqa bo'lgan. Va lekin bitta narsani aniq qilish kerakki, mana turk xoqonlikda ko'chmanchi turkiy davlatlardan bitta narsa e'tibor berish kerakki, har doim hukmdor xalqni ishonchini qozonishi kerak bo'lgan. Ya'ni agar bu ishonchni qoldirmaydigan bo'lsa, uni nasldan boshqa hukmdor qo'yish bemalol narsa edi-da. Ya'ni u haqiqatan kuchli bo'lishi kerak. Lekin hukmdor saylanmagan-ku. Yo'q, hukmdor saylanadi, baribir saylanadi. Chunki u qurultoy degan narsani biz unutdik. Qurultoyda o'sha mana aytilik, oilani boshqaruv, oilaning barcha shahzodalari maxsus o'sha hukumat, demak saroy amordorlari yig'iladi. Aynan qurultoy o'tkazadigan bir maxsus mavjud bo'lgan nima bor edi? O'sha unvonlar bor, shaxslar bor edi. Ya'ni qurultoyni o'tishni bilan va o'sha boshqaruv oilasi yig'ilib, o'zidan ichidan eng yoshi katta, eng bilimli, eng aytilik o'sha aqlli bir hukmdorni qo'shga harakat qilingan. Masalan, yosh masalasiga keladigan bo'lsak, eng qiziq fakt mana aytilik Shayboningni oladik. Buni olaylik. Masalan, Iskandar xon bilan Abdulla xon ikkinchini oladigan bo'lsak, aslida butun davlat ishlarini Abdulla xon ikkinchi o'zi bajargan. Lekin dadasi eng yoshi katta urug'dagi inson bo'lgani uchun hurmat joyiga qo'yilib, bar oliy hukmdor hisoblanganini ko'rishimiz mumkin. Bu ham bir o'ziga xos narsada, ya'ni endi nima deydi? Bizda har doim shu nima deydi? Oqsoqol degan tushuncha bekorga emas, chunki asosan shu katta unvonlarga ega bo'lgan odamlar o'sha hayot tajribasiga, katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan, janglarda g'ayrat ko'rsatgan, yaxshi strateg bo'lgan odamlarni, demak, unvonlarda o'sha xizmati uchun unvon olib, o'sha davlat boshqaruvida bevosita qatnashgan, ishtirok etishgan. Ya'ni aytaylik, davlat uchun bir qilingan har bir xizmat o'sha paytda, demak, e'tiborga olinganligini ko'rishimiz mumkin. Davrlar o'tishi bilan unvonlar, mansablar transformatsiya bo'lganligi haqida juda ko'p gapiryapmiz, iboralar, so'zlar. Mana shu mansablar transformatsiya natijasida so'z o'zgargan bo'lishi mumkin, lekin vazifalar ham o'zgarganmi shu payt? Albatta, vazifani ko'rishimiz mumkin. Masalan, aytaylik, turk xoqonligi davrida tudun degan unvon bor edi, maxsus amaldorlar edi. Ular vazifasiga o'sha aytaylik, tobe bo'lgan hukmdorliklarni nazorat qilish, bevosita nima deydi, o'sha hukmdorlikda xoqon vakili hisoblangan maxsus
kelib demak o'sha bevosita o'sha ulponni yig'ib ketgan, demak nazorat qilgan. Agar biz umumlashtiradi deb aytadigan bo'lsak, demak o'sha vassal mahalliy hukmdorlikni bevosita demak boshqaruv markazi bilan birlashtiruvchi shaxs hisoblangan. Ko'rib turibmiz, vakolati juda kuchli. Hattoki aytaylik Toshkentda 7-asrlarda, 8-asrlarda tudunlar uzun sulolasini qurib mustaqil yarim mustaqil hukmdorga aylanishadi. Lekin agar biz oladigan bo'lsak, Qorxoniylik davrida bu unvon bor yo'g'i o'sha mirob bo'lib qolgan. Ya'ni suvni bo'lib beradigan odamga nisbatan tudun deyishni boshlagan. Yoki lekin masalan biz o'sha unvonni g'arbga boradigan bo'lsa, o'sha Kiyev Rusida o'sha unvon Tiun shaklida aytilik bevosita nima deydi? Knyazning xos navkarlariga nisbatan ishlatila boshlagan ko'chada yuradigan, qiladigan va amalga bajaradigan. Mana ko'rib turibmizki, nafaqat o'sha so'z shakli o'zgargan bilan, demak, so'z o'zgarmagan taqdirda ham vazifasi ham o'zgarganligini ko'rishimiz mumkin. Bu nima natijasida bunaqa bo'ladi? Masalan, bir zamonlarda podshohdan keyingi ikkinchi o'rinda turgan inson ikkinchi o'rin emas-ku endi. Endi ancha nima deydi? Katta mansab egasi, juda yuqori mansab. Keyinchalik sekin-sekin vazifalari kamayib, darajasi ham pasayib ketishiga sabab nima bo'lgan? Endi bu sababni nima bo'lishi mumkin? U sababni o'ylab ko'rish kerak-da, endi hech kim bilmaydi, chunki yangi unvonlar, demak, evaziga paydo bo'lgandan keyin davlat tizimiga, demak, kiritilgandan keyin baribir xohlamaymiz, tepada turgan pog'onada turgan unvon pastga asta-sekin tushib boradi. Ya'ni qishloq oqsoqoli, suv mirob degan narsagacha tushib ketdi. Lekin baribir qanaqadir bir kichkina jamoani baribir boshqarib turibdi. Ko'rishimiz mumkin. Faqat suv bilan bog'liq muammolar hal qilinadi. Chunki men sizga misol bekorga e'tibor qaratmadim. Qorxoniylar o'troqlashgan yirik turk imperiyasi edi, Turkiya imperiya birinchi. Ya'ni xohlaymiz, xohlamaymiz, ko'chmachi ta'sirdan ko'ra, demak, o'troq hayrot tarziga o'tgandan keyin albatta boshqaruv ham mukammallashadi. Unvonlar ham o'zgaradi. Mana davlat boshqaruvi haqida gapirganimizda bir imperiyalar, davlatlar tuzilib, keyinchalik tarix sahnidan supurilib ketganlarni ko'ramiz, lekin uzoq yashayotgan, davlat boshqaruvida o'zgarishsiz hayot kechirayotgan davlatlar ham bor mana. Buyuk Britaniyaga o'xshagan. Yo'q, bu kamdan kam bo'lgan narsada. Bitta 500 yildan ziyod umr ko'rgan imperiya bu Usmonli imperiyasi Turkiy davlatlar ichida eng ko'p umr ko'rgan. Chunki nima deydi, bizda eng katta muammo endi Britaniya imperiyasi ham endi lekin bitta farqi bor. 500 yil ichida bitta sulola boshqargan bo'lsa, Buyuk Britaniyada nechta sulola o'zgardi? Ularda sulola tez-tez almashadi. Hozirgi mana Windsor sulolasiga bog'lidigan bo'ladigan bo'lsak, lekin masalan qirolcha Yelizaveta 2 dan keyin bu sulola emas. Nomi Windsor bo'lgan bilan Yunonning o'sha podshosining sulolasi hukumatga kelyapti-da. Ko'rib turibsiz, e'tiborli qanaqa bizda baribir shu sulola uzilish har hech qachon uzilish bo'lmagan sulolada. Baribir o'sha bir sulolaning vakili turganini ko'rishimiz mumkin. E'tibor bering, Buxoro amiri Chingiziylardan qo'l tortib olgandan keyin o'zini xon etishga jur'at etmagan. Amir degan o'zini shuning uchun ham nima deydi? Xon bilan amirni darajasi boshqa-boshqa. Albatta, boshqa-boshqa. Amir u amir agar biz so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsa, amir bekka to'g'ri keladi. Qadimgi o'sha Turqoqonlik davri sarkarda degani bir o'sha amr beruvchi degan narsani bir u darajasi bari pastroq hisoblanadi xon. Xonga nisbatan. Lekin bir narsani bir e'tibor beringki, unvon tanlashda ham baribir asosiy shu davlatda yashaydigan aholiga ham e'tibor qaratilgan baribir. Chunki nima deydi? Masalan, aytaylik Bobur tub aholidan olgan. Bobur bu yerda o'zini amir degan, sulton degan aytaylik Bobur hazratlari, aytaylik o'sha, lekin Hindistonga borgandan keyin ko'proq shularga xosroq musulmona bir podshoh degan unvonni oladi. Yoki aytaylik masalan, asosiy aholisi turkiy bo'lgan, demak, Qorxoniylik davlatiga oladigan bo'lsak, oliy hukmdor Xoqon. Lekin aytaylik o'sha Iron dunyosining tarafida ko'proq ironik xalqlar ko'p yashaydigan boshqargan Mahmud G'aznaviy Xoqon unvonni olmasdan o'zini sulton degan. Ya'ni oliy unvonni tanlashda ham ma'lum bir darajada ko'ryapsizmi, etnik tarixga ham o'sha davlatning o'sha yashayotgan aholini kimdan tashkil etganligini ham ma'lum bir darajada aniqlik kiritadi. Amir Temur ham o'zini nomini yoniga o'sha daraja qo'shadi-ku uylangandan keyin, to'g'rimi? Endi Quragon, chunki Chingizlarda hokimiyat, chunki hokimiyat ilohiylik. Endi bitta narsa tushuningda, bizda Turkiy davlatchilik an'analariga ko'ra ikkita sulolaning vakili faqat xon unvoniga ega bo'lishi mumkin edi. Biri bu Oliy Afrosiyob Qorxoniylik davlatiga borib taqaladi. Aslida Oliy Afrosiyobda agar biz shu manbalarga qaraydigan bo'lsa,
Qoraxoniylarning oliy hukmdorlari o'zi Turxoqonlikdan ashina urug'idan chiqqan bular. Lekin o'sha narsa islomiy o'shani qabul qilgandan keyin oliy Afrosiyob degan o'sha legitimlik masalasida atala boshlagan va ikkinchi sulola bu Chingizlar. Va e'tibor bering, masalan, eng buyuk bizda o'sha diniy arbob bo'lgan Afoq Xo'ja Yorkan xonligini qo'lga olgandan keyin bejiz xon unvonini olmaydi. Chunki o'sha Afoq Xo'janing shajarasida demak, bobolardan biri eng mashhur Qorxoniylar hukmdori islom dinini Sharqiy Turkistonda tarqatishga ko'p hissa qo'shgan Qilich Burxonning qizi edi. Ya'ni ko'rib turibmiz, ya'ni qonimda xon qoni bo'lgani uchun o'zini xon e'lon qiladi. Bizda esa Chingizlar an'analari kuchli bo'lgani uchun bizga xon unvonining Chingizlarga taqashga ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ko'rib turibmizki, oradan necha ming yil o'tsa ham, necha yuz yil o'tsa ham baribir o'sha an'analar xalqni nazrida, ya'ni xalqni dunyoqarashi saqlanganligini ko'rishimiz mumkin. Tushunarli. Bugungi mavzuimiz yuzasidan xulosalaringiz qiziqtiradi. Davlatchilik, davlat boshqaruvi tarixi bir qiziq bir jarayon ekan. Bu to'liq o'rganilganmi? Yoki hali qilinadigan ishlar ko'pmi bu? Yo'q, albatta bu ko'p. Uni nima deydi? O'sha umumlashtirilgan holda o'rganish kerak. Shaxsan o'zim men masalan bevosita turk ilmiy ishim Turxoqonligida unvonlar tizim bo'lgani uchun aynan Turxoqonligi davriga qadar bo'lgan va qisman Qorxoniylar davriga o'sha davlatchilik an'analariga o'rganishga to'g'ri kelgan. Shuning uchun xulosalarim ko'proq shunga qarab e'tibor qaratganman. Bemalol men shu narsani aytishim mumkinki, bizda mavjud bo'lgan o'sha turkiy davlatchilik an'analari bevosita o'sha Hun davlatida paydo bo'lib, bu taxminan 2200 yil, ya'ni bitta narsa aytish kerak. Xitoyda Tsin imperiyasi paydo bo'lgan bo'lsa, 10 yildan keyin Hun imperiyasi paydo bo'ladi. Va shu yerda mavjud bo'lgan ko'plab unvonlar, davlat boshqaruvi qanotga bo'lishi, ming boshi, tuman boshi, aytaylik 500 boshi, 50 boshi degan unvonlar shu davrdan paydo bo'lgan. Va vaholanki oling, mana shu yaqin o'tmishimizga qaraydigan bo'lsak, mana shu Ponsat boshi deydi, ana endi sal forslashganda aytaylik, ming boshi deydi. Shu narsa o'sha 10 boshi deydi, o'sha narsalar ko'rib turibmiz. Ya'ni buyoq transformator uchragan bo'lsa, lekin o'sha davlat boshqaruvi mana orada 2000 yil o'tyapti. Lekin baribir o'sha biz xalqimiz o'sha o'zining ota-bobolarida mavjud bo'lgan davlatchilik an'analariga sodiq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu tomondan nimadan ko'rsatadi? Chunki o'zligini yo'qotmayapti. Chunki bitta narsani hisobga olishimiz kerak. Har bir xohlaymizmi, xohlamaymizmi, xalqning o'ziga xos madaniyati bor. U etno madaniyat deymizmi, ko'plab o'sha o'zining ichida jabhalari bor. Lekin aynan o'sha o'zining negizini, tomirini saqlagani uchun hozirgi kunda mana shu xalq o'zligini saqlab kelyapti. Agar shu narsani yo'qotadigan bo'lganda edi, allaqachon aytilik assimilyatsiyaga uchrab yoki boshqa jarayonga uchrab qoldi, tarix sahnasidan ketib qolishi mumkin edi. Bu shunaqa ko'p faktlar o'zi bilasiz mavjud. Nechta xalqlar o'tdi, lekin o'sha faqat davlatga ega bo'lgan, davlat an'anasi kuchli bo'lgangina xalqlar tarix sahnasida qoldi. Bugungi juda qiziq bir suhbat uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Bilamanki, bu mavzuga hali nuqta qo'yishga erta, chunki o'rganilmagan qirralari ko'p deb nazarimda. Demak, bu yo'lda siz tarixchilarga faqat omad, sabr toqat tilaymiz. Yana mana shu studiyada uchrashguncha rahmat, xayr sizga. Hurmatli O'zbekiston tarix telekanali muxlislari, bu mavzu ko'rsatuv edi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.